Assalomu alaykum, azizlar. Qadrli do'stlarim, kanalimga xush kelibsizlar. Bugun men sizlarga OneWin platformasida qanday qilib ro'yxatdan o'tish va mega bonus olish mumkinligi haqida gapirib bermoqchiman. Bu faqat sizlar uchun. Shuningdek, siz OneWin ilovasini ko'rib chiqib, o'ziga xos va qiziqarli funksiyalarni topishingiz mumkin. Ro'yxatdan o'tish uchun ilova yoki saytni ochganingizdan so'ng tepadagi "Ro'yxatdan o'tish" tugmasini bosing. Ochiladigan oynada telefon raqamingizni, shuningdek, elektron pochta manzili va parolingizni kiriting. Eng muhim bosqich: bonusni qanday olish. Promo kodni qo'shing. "Promo kodni kiritish" tugmasini bosing va ochilgan maydoniga UZDEP kodini yozing. UZDEP promo kodini kiritishni unutmang. Bu orqali siz mega bonusga ega bo'lasiz. Keyin "Ro'yxatdan o'tish" tugmasini bosing. Hammasi tayyor. Akkauntingizga istalgan usul orqali: Uzcard, Humo, Click, Payme va boshqalar pul tushirishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. O'yinda omad yo'ldoshingiz bo'lsin.